TNT portlatamiz mana. TNT. No, it olib qo'yibsan. Olib qo'yma. Камина lar bor, ova. Ana. Otiz, otiz. O'zi shunday bo'ladi. Olib. Men olib bo'ldim. Olib bo'ldim. Bo'ldimi? To'xtanglar. Birinchi men ishlataman. Buni yo'qqa. Nima qilding? O'shasi. O'chir. Ha, bo'ldi. Endi nima qilamiz? Men boshlaymiz. Birinchi qo'limdagi shuncha bombachani portlatamiz. Uni qara. O'zing otsang portlaydi. Qachon portlaydi? Vo, zo'r ekan. Vo. Otib tashlaymiz, dikkindik qilib. Bitta o'ldirchi meni. Hozir birini qilay. O'zi yo'q, yo'q qilsam. Yo'q, narsang portlab ketadi. Endi navbat mana shu qo'limdagiga. Qara. Shu kerak. Bosib tursa portlaydi-ya. Portlaysanmi sen? Qoch, qoch, qoch. Зажигалка bilan bosib tursa, voy, sarsib ketdimi? Tovuq bor edi-ku, o'sha o'lib qopti. Keyin shaharga boraylik, qishloqqa, qishloqqa. Ammo sandiqcha ketapti. Mayli, keyin kelamiz. Ichida ham qolmadi yo'q. Mana navbat mashinga. Nima qilding? Niye kerakda Bo'sib uryapti. Uch va uch. Vau, ochiq ekan. Zo'r-ku. Ha, zo'r ekan. Давай yana, yana, yana. Basing. Basing qilsa bo'ladi, ha. Vau. Oltin topishi zo'r-ku bu. Suvlar ham kelib qoldi. Endi nima qilamiz? Qara qo'limdagiga. Ha. Hozir mana qo'yib tashlay. Mana qo'limdagi qara, bu safar mana shu TNT ni portlatamiz. Qara. Qayerga qochib ketding? Tepadaman. Qani? Pastga tushdim. Keyin portlatamiz mana qo'limdagini. Qara. Qancha? Opa, oldingdaman. Biza o'ynatadi, uchma, uchma, uchma. Shumi? O'ynatasi yuragim borligida. Maza qilarsin, endi bu qanaqangi tumshug'ini portlatamiz. Qara. Mana shuni portlatamiz. Bu kuchli bo'lsa. Lavani ham keltirdi. U yoqqa qolgan tomonlar portlab ketgan. Ha, qum paydo bo'lib qoldi menda. Tashladingmi? Qarab turdim, zo'r qilding. Keyin oldimga masum portlatyapman. Qara. Tushib ketdi. Yonib ketdi, bo'ldi. Keyin nima qilyapsan? Qamalib qoldim. Nihoyat chiqaman hozir. Keyin chiqdim. Bitta TNT ko'rdi, portlatamiz. Bu nima bu? Hech narsa qilmasa o'shalar olib qo'yamiz. Kerakli u. Ha, kerakli. Boya tekis qilayotganni yo'q qilib yuboribman. Sen menga tasha. Qilib. Ma. Ma. Endi men portlataman. Portlat. Yo'q, hali emas, menda bor ikkita. Nima qilding? Qo'y. Yana boshqatdan portlat, men ko'rmadim-da. O't bor ekan odamni. Yaxshimi u yomonmi? Yaxshi. Bosib turish kerak edi aytgancha. Esdan chiqib. To'xta, to'xta, portlatma, bitta tinta olyapman. Nima qildi? Otib yubordimi meni? Yo'q, shidasini. Yaxshimi, yomonmi? Yaxshi. Hozir zurnasi. Yaxshi bo'lsa olib qol. Uchaman! Otib yubordi. Meni ham. Endi mana qora tintini portlatamiz. Bu qanaqa endi? Ey, yomon bu. Yomon yo'q. Ye. Yomon edi. Ah! A. Kirib ketdim ichiga. Masini portlatamiz. Qaysi? E bu tekis qilayotgan portlatdik aytgancha olib qo'yuvdim. Endi bu nima bu endi? Pishirapti uni. Aa, lava, lavaga kirib ketdi. Endi men Baji bordi, o'lib qolibdi qo'rqib. Endi sendagi qolgan TNTlar portlatamiz. Eh, qumdi. Mana. Bo'ldi. Portlat. Menda Mana qolgan. uni portlatamiz. Buni portlatmadikmi? E, bosib tur. Yo, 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 yo. Ko'pay. O, zurnasilar otildi-da. Qo'y endi. E, boshqasini qo'y tez bo'l. Qo'y, qo'y. Yo, katta ekan mana bu. E, qo'y, qo'y, qo'y. Tez bo'l. Yomon bo'lsa kerak, qara, yomon deb qo'yibdi. Borda, asta porlab. Shumi? Yaxshi bo'lsa olib qo'y. Ha, toza ekan bu. Yomon, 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 yomon. Vo. Qishloqqa borib qo'ydi. Senimmi? Ha, adashib qoldi. Qaydaligini bilmay. Mana, mana, kelyapman. Mana vaqti ketsin. Kel, bitta qoldim, nechta qoldi? Tinti qolmadimi? Ikkita qolibdi, mana shuni portlat. Mana buni portlat. Portlat. Qish keladi. Qish? Ha, Qaydan bilding? Suv-ku bu. E, muz ekan, ha. Shumi? Shumi? E, mana, uchta foyda qilibdi. Bitta. Yana bitta qoldi yo, uchta portlat. Ichida kremperi bor ekan buni. Yakida. E, boraylik, ketib qoldi. Zo'r-ku. Ha, bu yaxshi bo'lsa olib qo'y. Hozir to'xta. Hozir unas qilaman-da. Mana qo'yaman. Qo'yil. Mana qo'yildi. Raketani Oh. qo'yaman. To'xta, yaxshilab olib qo'y tez bo'l. Mana. Kirgandan keyin bizam bor qilaman. Bu tez, bu tez, bu tez, bu tez. O'tib ketdi. Yomonlarni aa. Yomonlarni. Qaysi yomon? Yo'q yomonlarni. Bu qolsin. Bu yomonmi, yaxshimidi? Yaxshi. Sonic boyagi ekan. Sonic tinch ekan. Bo'ldi, qolganlar yaxshi. Eng yaxshilari menda qolibdi. Yorug'im qilay. 1 minut, yuram bor qilaman. To'xta, yo'qqa. Yo'q. Hozir yuramiz bor. Ehtiyot bo'lni bolachadan. Suvga kirmasin buni o'zi. Bolacha. Aa! Hadi Qachon voy, o'ladi o'lib qoldi. bular? Hadi men o'lib. Yo'q, qochamiz kelayotgandan keyin. Suvga. Suvga. O'ldish kerak agar bularni. Va. Ke boshlaymiz. Men To'xta. portlataman, ke. Portlatasan. Raqsga tushamiz. Bir kuch boshlandi. O'ynatma-ku. O'ynatdim, men o'tirib oldim. Meni. Va, maza qilyapti. Men to'xtadim. Imo qora yomon edi-ya. Ha. Yana ko'ramiz, qochamiz. Qoch, qoch, qoch. Qoch. Qochdik. Voy, o'laman. O'lib qoldim. Bombalar qayda olamiz, Dali? Boya sandiqchadan ko'raylik, qolganlar qoluvdi. Ye. Aytdim o'zi nega kam bombalar deb. Ketdik, shunda portlatamiz. Shahar qayda o'zi? Shahar. Qishloq. Qishloq. Qishloqda shu, baqirma. Ha, men bildim, bu yoqda. Voy, tepadan o'zimni otdim. Biza tortib ol ekanda u. Hayda, lava bor. Shaxta qishlog'im. Ha, topdim. Bitta uy yo'q bo'lib qolibdimi? Uzoqdan ko'rinasdi. Bor, turibdi, senga ko'rinmayapti. Ha. Hayda, narsani ko'rdim. Tez olish kerak. Aa, pastga tushib ketyapman. Jetillanma bo'pti, bitta bola. Aytgancha, sandiq nima bo'ldi? Sandiq? Ha. U yo'q bo'ldi. Olyapman tinchgina. Narsangni ham olib qo'yibman kecha. Ye, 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 ye. Qora tinti yomon ekan, u men xafa bo'ldim undan. Va, qot bo'lib ketdi meni. Chiqib. Qanaqa tintilar qopti? Yonib ketgan u. Bir ikkita tintilar. Raqsga tushayotgan tinti menga juda yoqdi.